Salom do'stlar. Bugun biz sizga latofatli aktrisa Muqaddas Sa'dullayeva haqida qisqacha ma'lumotlarni taqdim etamiz. Muqaddas Sa'dullayeva 1990-yil 28-dekabr kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Muqaddas hammamizga yaxshi tanish aktrisa hamda aktyor Lutfulla va Gulchehra Sa'dullayevalarning qizi hisoblanadi. Oilasida u eng kenja farzand bo'lib, uning ikki opasi bor. Yana bir ma'lumot, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fathulla Masudov uning pochchasi bo'ladi. Muqaddas Sa'dullayeva maktabni tamomlagach, O'zbekiston Milliy universiteti psixologiya bo'limida, keyinroq esa O'zbekiston davlat san'at va madaniyat oliygohida tahsil olgan. Muqaddas yoshligidan aktrisalikka qiziqqani bois, ota-onasi kabi san'at sohasini tanlagan. U o'zini kinodagi ilk rolini 2012-yilda Salom sevgi, Xayr sevgi nomli filmda ijro etgan. Bugungacha Muqaddas Sa'dullayeva aktrisa sifatida onlab filmlarda qatnashgan. Shu bilan birga u ko'plab videokliplarda ham ishtirok etgan. Uning shaxsiy hayoti haqida aktrisa 2014-yilda turmushga chiqqan va uning hozirda Sadiya ismli bir qiz farzandi bor. Bugungi kunda 28 yoshdagi bu aktrisa o'z faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida Muqaddas Sa'dullayevani oilasiga tinchlik totuvlik faoliyatida esa omad va zafarlar tilab qolamiz. Do'stlar, har galgiday rolikka like tugmasi orqali baho berishni va fikrlaringizni izohlarda qoldirishni unutmang.